Hozir pul topaman, boy bo'laman degan hammasi biznesmen bo'laman deb uradi. Ishim chatoq bo'ldi, mana uncha qarzga kirib qoldim, umrim bo'yicha ham uzalmasam kerak, bola chaqamni boqolmayapman, u bo'ldi, bu bo'ldi deganlarni, ha yaxshi, otangizni kasbi nima edi? Ha, otam falon ishni qilar edi. Sizga ham o'rgatganmidi? Ha, o'rgatgandi. Nima balo, siz biznesmen bo'laman dedingizmi desangiz, ha deydi. U bunda qarab o'tirsa, savdo tijorat qilayotgan odamlarning ishi yurishyapti. Birovdan eshitdi, falonchi falon yerga borib, mana uncha taxta olib kelgan ekan, bir vagon ustiga muncha qo'yib sotgan ekan, bir oyda 10 ming dollar foyda ko'ribdi desa, mana xuddi shunaqa qilsam 10 ming ko'raman ekan dedi, ketadi. Taxta qayerda uni bilmaydi. Olib kelish yo'lini bilmaydi. Bozorda sotishni bilmaydi. Ishi rasvo bo'ladi, qarzga olgan puli ham yo'q bo'ladi, taxta ham yo'q, foyda ham yo'q, haligi qarzga olingan pul ham yo'q, omadim kelmayapti deb yuraveradi keyin. Undan ko'ra o'sha ota kasbingni qil. Oz bo'lsa ham sabr qil, qanoat qil. Ko'p topaman deb bir urinishda umr bo'yi to'lolmaydigan qarz bo'lib yurgandan ko'ra, oz bo'lsa ham bola chaqangni oldida qorning to'q, usting but, uying bor, ibodatingni qilib turibsan, shuni qilib yur. Ana o'sha omad sanga.